Mustahkam bilim orzular ro'yobi. So'nggi yillarda mamlakatimizda ilm-fan rivoji, ta'lim-tarbiyaga bo'lgan e'tibor tubdan o'zgardi. Davlatimiz rahbari tomonidan asos solingan ta'lim modeli o'g'il-qizlarimizni har jihatdan salohiyatli etib tarbiyalashning mustahkam poydevori sifatida xalqaro jamoatchilik tomonidan munosib baholanmoqda. Yoshlarimiz yangicha zamon talablariga xos, jahon andozalariga mos ta'lim standartlari asosida bunyod etilgan ko'rkam va muhtasham o'quv maskanlarida ta'lim olishyapti. Respublika aholisining aksariyat qismini tashkil etuvchi yoshlar bilan muloqot mamlakatning hududlarining ertangi kuniga zamindir. Nukus shahridagi Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti madaniyat uyida O'zbekiston oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulovning Qoraqalpog'istondagi bir qator oliy ta'lim muassasalari talabalari bilan uchrashuvi yigit va qizlarning samimiy muloqotiga, dildan suhbatiga aylandi deyish mumkin. Ularning orzulari, intilishlari, qanday g'oya va tashabbuslari borligi, alohida qobiliyati va ular oldida turgan muammolari bilan qiziqdi. Ochiq suhbat bo'lib o'tdi. Unda qisqa savol-javob shaffof tarzda bo'lib o'tdi. Barcha talabalar erkin, universitet ma'muriyatisiz ochiq holatda, demak, suhbat davra suhbat o'tkazishdi. Bunda hamma o'zining taklif, shikoyat, arizalari bilan murojaat qildi Oliy ta'lim vaziriga va hozirgi ta'lim tizimidagi alohida masalalarni vazirga usul sifatida kirdim. Unda birinchi o'rinda yagona oliy yuridik ta'lim tizimini tashkil qilish, undan tashqari barcha yuridik oliy ta'lim muassasalari bilan birgalikda, demak, exchange tizimi, ya'ni almashib o'qish tizimini yo'lga qo'yish haqida Oliy ta'lim vaziriga fikr berdim. Bugungi kunda yuridik ta'limda, demak, elektron kutubxonalarning o'rni oshib bormoqda. Buni ham vazirga taklif sifatida kirdik. Unda, demak, yagona, demak, LexUz'dan tashqari yana bitta, demak, elektron kutubxonalar yuridik universitet bilan bevosita bog'lanadigan tizim qilishni so'radik. Media klub faoliyatini o'zimiz talaba yoshlar birgalikda yo'lga qo'ydik. Lekin bugungi kunda moddiy texnik bazasida ozgina qiynalayotganimizni vazirga buni aytganimda, vazir bizga nima dedi? Albatta dedi, bunga moddiy yordam Oliy ta'lim vaziri tomonidan beriladi degan taklifni berdi. Undan tashqari u faoliyatni keng qamrovli Qoraqalpoq huquq targ'ibotiga burib yuboramiz degan gaplarni ham gapirdi. Demak, huquqiy targ'ibot Qoraqalpog'istonda Qoraqalpog'cha tilda yuritish uchun bu juda katta o'rinli deb sifatida gapirildi. Umuman olganda, ushbu davra suhbatini biz uzoq yillardan beri intiqib kutgandik va vazir bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashish talabalar uchun juda ham bir muhim hisoblanadi. Bugun yoshlar mamlakatda kechayotgan ulug' yangilanishlarning oddiy kuzatuvchisi emas, bevosita ishtirokchisi bo'lish istagidagi o'g'il-qizlarning shijoati. Bugun yoshlar har bir soha yo'nalishida bilimi, aql tafakkuri bilan ildam, so'zlari biron, o'z fikri, o'z qarashi, o'z o'rniga ega. Albatta, yurt kelajagi ravnaqi bilimli, intiluvchan, har tomonlama mukammal bo'lgan yoshlar qo'lida. Mamlakatlik universitetinde Jo'xor ta'lim vaziri menen uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu uchrashuv emas, bir ustoz shakirt hisobidagi bir savbet bo'ldi desem, asir aytgan qatelespagan bo'laman, sababi vazir tikkeli shaxslar menen auzika o'zi qanday sizning mashqalaringiz bor, qanday ne qiynabatir degan o'zi tikkeli bizlar menen so'ylasdi. Bir qator shaxslar o'zlarining usunuslarini bildirdi, o'zlarining kiyulindagi gaplarini aytdi. Ham dildan bir savbet bo'ldi desem bo'ladi. Menda o'sha Qoraqalpoq mamlakatlik universitetining Qoraqalpoq filologiyasi ham jurnalistika fakulteti studentiman. Universitetimizning bir maqtanish bilan aytadigan bir tarafi, men o'sha universitetga hozir 2-chi kurs bo'lsam, hozirgi kunda o'zim 2 dugerekda olib boraman, ya'ni shiber qo'llar ham go'zallik sirlari so kurslarim orqali qizlarni bepul o'qitaman. Bulda universitetning sol Jo'xori ta'limning bizga yaratib berib atirgan imkoniyatlari, yoshlarni qo'llab-quvvatlovlari, ya'ni bizlar so tanlovlarga qatnassak, bizlarni xoshametlab har nede stipendiya beradi, pul beradi. Bu albatta sol yoshlar turmusunda, yoshlarning, studentlarning yelide alg'a ilgerlab, yelide harakat etuv uchun bir ulkan motivatsiya. Bugungi uchrashuvdan da bizlar ulkan motivatsiya oldik. Sebebi tikkeli savbetse bo'l, o'zlarimizning fikrimizni yetkirib berdik, ham onamli sol yerda shishimin tapdi o'z usunuslarimiz. Bundan quvonchliman, albatta, hamma yoshlar keyingi jahonda yelide harakat etadi, yelide sol stipendiant bo'lu uchun O'zbekistonda dunyo arenalarini olib chiqish uchun harakat etadi deb o'ylayman.
Albatta, ushbu o'quv maskanlarida ta'lim yo'nalishlarini kengaytirish, oliy ma'lumotli, malakali mutaxassislarni tayyorlash uchun tinimsiz izlanish zarur. Buning uchun esa barcha imkoniyatlar yetarli. Demak, imkoniyat bor. Yoshlarda xohish, intilish, maqsad bo'lsa yetarli. Tadbirda ishtirok etgan yoshlar borki, yomon illatlardan xoli, xayrli ishlarga kamarbasta, komil insonlar bo'lib voyaga yetishni o'z qalblariga muhrladilar. Har bir o'g'il qizda vatan ravnaqiga daxldorlik hissi yanada jo'sh urdi. Bu uchrashuvni menga yoqqan tarafi, talabalar bilan oliy ta'lim vaziri do'stona suhbat qurdi va talabalardagi qanaqadir takliflar bo'lsa, do'stona fikrlar bo'lsa, hammasini bir boshdan diqqat bilan eshitib, ularga tegishli javob va yetarlicha qoniqarli javob bera oldi. Bunda albatta men ham o'z savolim bilan, o'z taklifim bilan ishtirok etdim. Bunda mening taklifim oliy ta'limda grant va kontrakt o'qiydigan talabalarning semestrda ixtiyoriy qo'yish, semestrda erkin qo'yish, ya'ni agarda kontraktga kirgan bo'lsa ham 6 oydan so'ng bir semestr mobaynida imtihon olsa, o'sha semestrda talaba yuqori bahoga erishsa, u grantga o'tish imkoniyatini berish degan taklifni berdim. Bu taklifimni oliy ta'lim vaziri juda ham ijobiy qabul qilib, buni albatta o'rganib chiqishi hamda ijobiy taraflarga yetishini aytib o'tdi. Bu uchrashuv biz talabalarni yanada yaxshi o'qish, yanada harakat qilishga bir turtki berdi. Yoshlarga berilayotgan bunday e'tibor, g'amxo'rlik ularni yanada yaxshi ishlarga undaydi. Yangi muvaffaqiyatlarga ruhlantirib, kuch-quvvat bag'ishlaydi. Ertangi kunga bo'lgan ishonchni yanada mustahkamlaydi. Ishonch va umid ko'p xayrli ishlarga kamarbasta. Rostdan men hozir sizlar bilan gaplashaman.